Kim Madinaga borsa, Madinani yaxshi ko'rib qoladi. Madinaga borganlar tasdiq etinglar. Sizni ham Madina maftun etgan. Makka quyosh bo'lsa, sen oysan Madinam. Makka boy bo'lsa, sen undan-da boysan Madinam. Makkaning Ka'bası bo'lsa, senda Muhammad bor Madinam. Makkada Hadisha bo'lsa, senda Oyisha bor ey Madinam. Makkaning haybati, salobati bo'lsa, senda muhabbat bor, senda mehr bor Madinam. Rasul akram alayhissalom aytadilar. Madinada vafot bo'lsa kim mening shafoatim vojib bo'ladi deganlar. 10 mingdan oshiq sahobalar yotdi. Madinaga dajjal kira olmaydi. Madinaga yomonlik kirmaydi. Madina solihlar shahri. Madina Rasulullohning shahri. Kimki Madinaga borgan bo'lsa Rasulullohning mehmoni bo'ladi. Kimki Makkada bo'lsa Allohning mehmoni bo'ladi.